qaytganlarni ikkinchi qismi 24 dekabr 2023 yil. Sotildim qaytdim aka. Nech pullan qaytdi? 4000. Yil nechchi? 19. Biz aytdik. 91246 36 34. Davay. Mana. Sizda yuk mashinasi bor, lekin ehtiyot qismida muammo bor. Yo'lda mashinangiz buzilib qoladi, zapchasi bo'lmaydi. Siz bunaqa muammoni o'ylab o'tirmang. Pastda ko'rsatilgan nomerlarga aloqaga chiqasiz. Havo, Shakman, Fal va barcha turdagi yuk mashinalariga sizga qulaylik yaratish maqsadida onlayn to'lov qilasiz, dostavkasi o'zida yetkazib beramiz. Barcha turdagi texnikalarga sifatli ehtiyot qismlarimiz bor. Sizga tez, sifatli va arzon narxda dostavka qilib beriladi. Aziz hamyurtlar, siz chet elda turib o'z yaqinlaringizni unutilmas kunlar bilan qutlamoqchimisiz? Unda YouTube platformasidagi Shahriyor Vlogs kanalining ijodiy jamoasi sizga yaqindan ko'maklashadi. Tug'ilgan kun, yubiley va shu singari turli xildagi marosimlarda sizning nomingizdan chiroyli she'riy va musiqiy ssenariylashtirilgan tabriklarni taqdim etib, anvoyi gullar va esdalik sovg'alaringizni yetkazib, xursand qilamiz. Hoziroq ekraningizda ko'rib turgan telefon raqamlariga murojaat qilsangiz bo'lgani. Unutmang, yaqinlaringiz dilini shod etib xursand qilish eng yuksak e'tibordir. Shahriyor Vlogs YouTube kanali hamisha siz bilan birga. Sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan qaytdi? 5200dan qaytdi. Yili nechchi? 2012. Ha, 5200dan 2012. Mana. Sotildimi, qaytdimi aka? Nechidan qaytdi? 4000dan qaytdi. Yili nechchi? 2007. Qo'lni shunga bergan, hammasi qilingan. 4 13 yangi balon telefon beramiz. 90lik 646 76. 2007 yil 4000 dan qaytdi. Metani bor mana. Sotildimi, qaytdimi aka? Nechidan qaytdi? 2007. Yil nechchi? 23. 23 mexanika 2700. Telefon nomer 91lik 413 42 12. Laboga partiyadan bo'ladi. Damaska. Damaska partiya bo'ladi. Aka, sotildimi, qaytdimi? Nech pullan qaytdi? Yil nechchi? 17 oxira. Mana 18 dan qaytdi 17-chi yil. Sotdim, qaytdim Spark aka. Nech pullan qaytdi? 6000. Yil nechchi? 12, 3-chi bo'ldi. Telefon nomeringiz? 91 923 17 74. Mayli akajon, ko'rib telefon qila odamlar. Mana. Xo'p, aka sotdim, qaytdimi? Assalomu alaykum. Nech pullan qaytdi? 8900'dan. Yil neçi? 21. Telefon nomeriniz? 920 56 66. Kodu? 90. 91. Mexanika 2021 ha? Davay. Spark. Gentra neç bilan qaytdi boshliq? 5200'dan qaytdi. Yil neçi? 22. Telefon nomeri tezlashtir. 91 445 18. Davay. Mana. Avtomat. Matiz sotildimi, qaytdimi aka? Sotdim, qaytdim aka. Nechidan qaytdi? Yil nechchi? 11. Telefon nomerasiz ayting. 33 143 46. Mayli aka, salomat bo'ling. Matiz best. Nexia sotdim, qaytdim aka. Assalomu alaykum. Nechidan qaytdi? Aka, bu 3800 dollardan qaytdi. Yil nechchi? 2000-yilchi yil. Telefon nomerini tezlashtir. 730 52 82 90 bo'ladi. Davay. Nexia 1. Sotdim, qaytdim. Nechidan qaytdi? 152'dan qaytdi. Yil 22. 97'lik 282 1202. Davay, 44000 yurgan avtomat. Davay aka. Nexia nechidan qaytdi? 4200. Yil nechchi? 2008. Davay. 4200 2008 Nexia 1. Cobalt nech pullan qaytdi akajon? 18. Sotildi. Sotildi 18-chi yil. Nech pullar sotildi? 12000 avtomat. Barakasini bersin, 12000 sotildi. Yaxshi kunlar, men sovg'a odam. Mana. 12 sotildim, qaytdimi? Nechidan qaytdi? 2008 yil. Bu luklik avtomat ha? Telefon nomeri? 91'lik 417 0024. Davay, mayli. Mana 10X. Matiz nechi pullan qaytdi tog'a? 38. 38. Yili nechi? 3800'dan ha? 2009 yil mana 3800'dan. Nexia nechidan qaytdi tog'a? Sotdik aka. Nechiga sotdingiz? 15 yillik 7000'dan. Aha, barakasini bersin. Mana. Damaz nechi pullan qaytdi tog'a? 8000'ni bermas. 23. Davay. Mokras va anoqa. Temni sinya. Lasetni nechi pullan qaytdi tog'a? Aha, mayli.
Sotilim qaytdi bilasiz, Spark. Nech bilan qaytdi? 9400 da. Yil nechchi? 21. 21 9400 da, ha? Mayli. Aha, mayli aka, davay. O'z yo'q. Sotilim qaytdi, aka. Nech bilan qaytdi? 4200. Yil nechchi? 20 mayli. 9200 dan 2020. Nexia sotildimi? Aka sotildimi, qaytdimi? Nechidan? 3.5dan. Nech yil telefon nomer, telefon nomer? 91lik. 445 5850. Davay. 91 kodlik. Aka sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nech pullar qaytdi? 6dan. Yil nechchi? 19. 19 6000dan qaytdi. Tog'a sotildim, qaytdimi? Qaytdi. Nech pullar qaytdi? 14.5dan. 14.5dan. Davay. Zeus 14. Telefon nomeringizni ayting. 90lik 744 2978. Belluk avtomat, ha? Belluk avtomat. Mana. Matiz ichidan qaytdi boshliq. 5.5. Yil nechchi yurib kelyapti? 15. Telefon nomeringiz? 95lik 370 7550. Davay, aka, mayli, salomat bo'ling. Mana. Aga sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nech pullar qaytdi? 8200. Lasetini jendira qilingan. Telefon nomeringiz? 90lik 744 66 73. Yil nechchi? 10. Mana 8.5 bo'lsa beramiz. 8.5 bo'lsa beramiz, debdilar, mana. Kobalt nech pullar qaytdi? Ayting ularga. Nech pullar qaytdi? 22 yili 12.5 dan qaytdi. 12600 bo'lsa beramiz. Telefon nomer? 514 86 99. Avtomat 4-chi pog'onli metani ham bor. Kodi 90lik. 90lik. Davay. Mana davay. Sotildim, qaytdim, aka. Nechidan qaytdi? Yil nechchi? 15. 15, mayli aka, salomat bo'ling. 15 5300 dan. Aka sotildim, qaytdimi? Qaytdi. Nech pullar qaytdi? 7.5 dan. Yil nechchi? 21. 21 7.5 dan, mayli. Labo. Sotildim, qaytdimi? Yaxshi. Nech pullar qaytdi? 700 dan 39000 km yurgan. Telefon nomeringiz? 93lik 655 63 300. Yil nechchi? 2015 06. Davay, mayli, salomat bo'ling. Spark. Sotildim, qaytdimi? Sotildim, qaytdim, aka. Nechidan qaytdi? 8.5. 8.5. Yil nechchi edi? 20. 20, mayli, davay. Mana. Nechidan qaytdi? Nech pullar qaytdi, to'g'ri? 17.000. Davay. 23.7000 qaytdi. Aka sotildimi, qaytdimi? Nech pullar qaytdi? 4100. 4100. Yil nechchi? 10. 10, mayli, akajon. 10-chi yil 4100 dan qaytibdi. Sotildimi, qaytdimi, aka? Nech pullar qaytdi? 9600. Yil nechchi? 18. 9600 dan, mayli, tog'ajon, salomat bering. Mana. Jendra nech pullar qaytdi, aka? 13 deyapsiz. Bozor nechchi qildi? 11.5. Yil nechchi? 18, ha? Telefon nomer aytsangiz ayting. 94lik 345 34 34. Davay, mexanik, ha? Davay, mayli, zavodskoy gazlik mexanika. Kobalt sotildimi, qaytdimi? Aka, Kobalt nech pullar qaytdi? 22. Yil 23. Dark 24 Darkman. Telefon nomeringiz? 99. 99045 94. Davay. Darkman bu mexanika. Mat sotildimi, uka? Nechidan qaytdi? 3800 dan. Yil nechchi? 2010. Telefon nomer? 91 404 33 91. Davay, mayli, savolingiz. Lasit sotildim, qaytdim, aka. Qaytdi, aka. Nechidan qaytdi? 8dan qaytdi. Yil nechchi? 2010. Telefon nomeringiz? 99lik 625 62 61. Davay, mayli, salomat bo'ling. Mana Lasit. Matiz sotildim, qaytdimi? Qaytdi, aka. Nechidan qaytdi? 3200dan. Yil nechchi? 2010. Telefon nomeringiz sizlashtiring. 97 238 341. Davay, mayli, salomat bo'ling. Sotildimi, qaytdimi? Mayli, mayli. Aka sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nech pullar qaytdi? 9200dan. Yil nechchi? 19. Telefon nomeringiz? 91lik. Ayting. 312 55 88. Davay, mayli, salomat bo'ling. Mana.
Alo, sot, aka sotelim kaydı mı? Neç pulan kaydı? 8 milyon. 8 milyon, yıl neçi? 12. 12, telefon numara siz aydın? 97'lik, 282-0070. Davay, mail, las et. Bana. Aka sotelim kaydı mı? Kaydı. Neç pulan kaydı? 2600. Ne? Bozor ne çıkalı? Bozor ne çıkalı? 2300. 2300, gördüm yerim. Yılın içi mi ne? Mail aga can. Önce yıl 2300'ü görgen bir yerim aga. Matiz. Koyup 12'den söyleyeyim. Sotelim kaydım aga 12. Ne çıpır sağda onu gördüm yerim az. 16'ını gördüm yerim az. Yılın içi bir hafta mat payısı ne içi? 16'ın payısı. Mail aga can. Salam adbili. Aga sotelim mi kaydım? Sotildim kaydım aga. Neçide kaydı? 4'te. Yıl neçi? 97. Mayıl aga. Damaz neç bulan kaydı aga la? 7.5. Yıl neçi? 22. Mayıl. 22. Yıl 7.5'dan kaydı. Kobil sotildim kaydı mı? Kaydı. Neçide kaydı? 12'ye ver ama. Yıl, telefon numara aydı. 23 paçka. 4.4, 5.44, 13.1, 11. Mekanika zeybis, davay. Sotulum kaydım da o. Neçiden kaydı? 7300 yıl neçe? 20 yıl 7300'den kaydı. Sotulum hake kaydı mı? Aha maile. Toğa sotulum kaydı mı? Bu. Neçiden kaydardınız? 6000 nakpıldan kaydardım. 2005 pol lira nökraska. Motorları uçulmadan. Telefon numarı zaten. 91 494 96 29. Aha. Mayli. Kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqasiz. Kimga zo'r bo'lsa. Davay, to'g'ri mana. Nexia.